boy tarixga ega. Masalan, oliy o'quv yurtiga qarashli Oliy ta'lim vazirligiga qarashli 100 dan ortiq axborot resurs markazlari. O'zbekistonda bugungi kunda turli vazirlik idoralardagi kutubxonalardan tashqari Prezidentimiz tomonidan shunaqangi kutubxonachilik sohasiga berilayotgan katta e'tibor va uni davlat siyosati darajasiga ko'targanlarni biz joylarda ko'ryapmiz, mahalla kutubxonalari tashkil qilinishi.